Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Hamyonbop narxlarda bir porshinli Zubr mini traktorlarimizni bugungi videomizda tanishtirib, narxlari bilan aytib o'tib ketamiz. Kimga ushbu traktorlarimiz qiziq bo'lsa, ekran ostidagi nomerlarga aloqaga chiqishlari mumkin. Xohlaganlarga to'rtkarra to'rt oldi arqa tortadigan, xohlaganlarga hamyonbop narxda orqani o'zi tortadigan mini traktorlarimizni tanishtirib o'tib ketaman. Доставка xizmatlari butun O'zbekiston bo'ylab bor, akalar, murojaat qilaverasizlar. Unda tanishtirishda davom etamiz. Zubr Monster, akalar, Xitoyda ishlab chiqarilgan bir porshinli, через ремень orqali harakat oladigan mini traktorimiz. Ремень lari ham безопасно o'ralgan holatda bo'ladi. Motorlari 11 25 25 ot kuchli. Солярка расход lari soatiga 1 litrdan 1,5 litrgacha расход qiladi. Bularimiz orqani o'zi tortadi, keyin ballonlar размер ga, агат larga tushadi. 60, 70, 80 qilib ishlatsalaring bo'laveradi. Коробка lari katta, ВОМ li коробка dan ahamiyat berasizlar, ВОМ larigacha bor. Bemalol копатель, жатка, frezani qo'yib ishlatsalaring bo'laveradi. 120, 130 lik frezani bemalol ishlataveradi. Aytib o'tganimizdek, ballonlari ko'rishlaring mumkin, регулировка katta kichik bo'lib ishlatsalaring bo'laveradi. Insholari mana ko'tarib tushiradigan, oldida nasoslarigacha mana katta nasosdan qo'yilgan. Oldiga 8 ta, orqaga 4 ta скорость lari bor, Zubr Monster firmaniki. Suv datchik, moy datchik, akkumulyator datchiklari qo'yib qo'yilgan, rollari mexanikali bo'ladi mana. Statorlar 12 voltlik katta statordan qo'yilgan. Воздух lariga ahamiyat berasizlar, ancha original. Bularimiz ikki xil, ko'k hamda qizil rangda yetib kelgan. Bularimiz faqat orqani o'zi tortadi. Endi oldi arqa tortadigan traktorimizni tanishtirib o'tib ketaman. Motorlari bunga qaraganda ancha baquvvat, 11 35 35 ot kuchli. Soatiga 1 litr 8 2 litrgacha солярка расход qiladi, lekin 2 litrdan o'tmaydi. Bunimiz oldi ham, arqa ham tortadi, mana ko'rishlaring mumkin. Bularimiz ham 60-70 ga bemalol tushaveradi. Размер bo'ladi, akalar. Ballonni teskari solsalaring, yana 70 агат ga tushaveradi. Hozir 60 ta turibdi. 120 holatda. 140 qilib ishlataverasizlar. Bunimizni ham коробка si o'sha ВОМ li katta коробка dan qo'yilgan. Bularimiz ham 120, 130 lik frezalarni bemalol ishlataveradi. Undan tashqari жатка, копатель taqsalaring ham bo'laveradi. Сиденья lari mana ancha yumshoq qilib ishlangan. Buni скорость o'rtada joylashgan bo'ladi. Oldiga 8 ta, orqaga 4 ta. Rollari bularga ham mexanika, suv datchik, yog' datchiklari qo'yib qo'yilgan. Kalitga ham undan tashqari ручной o'tatsalaring ham bo'laveradi. Ko'rishlaring mumkin. Ballon размер lari 9,5 ga 20 lik, oldi ballonlari 600 ga 14 lik размер da bo'ladi mana. Eng qiziq joyi, akalar, bular narxlariga keladigan bo'lsak, oldi arqa tortadigan 1135 traktorimizni 49 million so'mga, orqani o'zi tortadigan 1125 mini traktorimizni 41 million so'mga kelib do'konimizdan xarid qilsalaring bo'laveradi. Video yoqqan bo'lsa, bitta layk bosib, obuna bo'lib qo'yasizlar hamda kimga qanaqa texnika qiziq bo'lsa, kommentariyaga yozib ketsalaring, keyingi videomizda albatta o'sha traktorimizni tanishtirib, narxi bilan aytib o'tib ketamiz. Жатка disklarmi, freza, chizel, плуг, hamma agregatlardan o'zimizda bor, kelib ko'rib xarid qilib olsalaring bo'laveradi.